Restoraniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Nurmat bobomizni 60 yoshlari bilan muborakbod etamiz. Qolaversa Svetlana opamizga Nurmat bobomizni turmush o'rtoqlari u kishiga ham ajoyib bo'lgan sovg'alar bor. Barchasi qizlari Zarnigor opam, Zarifa opam, o'g'illari Orzu akam, kelinlari Adiba opam, kuyovlari Farruh akam, Alibek akam va Shirindan Shakar nabiralari nomidan kiramiz. Xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, qadrli vatandoshlar, barchangizni Zafar atalmış restoranda ko'rib turganimdan bahoyatda xursandman. Men hurmat ila Nurmat bobomizni taklif qiladim davramizga. Guldiroq qartaklar bilan albatta. Shu yerga Svetlana opamizni taklif qilardim. Biroq qartaylar buni albatta. Assalomu alaykum. Xorazon yaxshimisiz? Turmush o'rtog'ingizni tug'ilgan kunlari sizga ham muborak bo'lsin. Birga baxtli saodatli yashash nasib etsin. Nurmat bobo, 60 yoshlaringiz, tabarruk yoshlaringiz muborak bo'lsin. Sizga ajoyib bir-biridan chiroyli sovg'alar olib kelganmiz. Barchasi farzandlaringiz nomidan. Birinchi navbatda qizingiz Zarnigor opamiz. Zarifa opam, o'g'lingiz Orzu akam, keliningiz Adiba opam, kuyovingiz Farruh akam, Albert akam va Shirindan Shakar nabiralaringiz nomidan bir-biridan chiroyli sovg'alar olib keldik. Birinchi navbatda otajonimga sizlar eng qadrli sovg'alardan olib keldingizlar. Sizga eng qadrli sovg'alarimizni olib keldik. Insonni iymonini mustahkam qiladigan, uyiga fayzu barakat olib keladigan Qur'oni Karim joynamoz tasbihlar olib keldik. Guldiroq qartaylar bilan to'rtiramiz, marhamat. Rahmat. Nasib tursa dedilar, ota-onamni hoji ota, hoji ona qilaman dedilar. Ilohim nasib tursin shu kunlarda. Svetlana ona, sizga ham ajoyib sovg'alarimiz bor. Chiroyli ayolga chiroyli gullar yarashadi. Guldiroq qartaylar bilan to'rtiramiz. O'tkir bobo, siz uchun ajoyib sovg'alarimiz bor yana bitta. Ularni keyin beramiz. Birinchi navbatda farzandlaringiz nomidan ikki qator dilfori bor edi. Onajon sizga ham, otamga, onamga deb atalgan ekan. Allohim asragin, jonim omon. Qururim, qudratim, tog'im otim. Ulardir quvonchim, ular borligim. Otam bulut davlatim, onam jannatim. Og'ir qorasidir, ular ko'zimning. Ma'nosi, mazmuni, aytgan so'zimning. Ularsiz lazzati yo'qdir umrimning. Otamdir davlatim. Ilohim boshini egma onamni, ko'zini yoshlatma tez tur onamni. To'ylarim ko'rsinlar farzandlarimni, otam bo'lib davlatim, onam jannat bo'lgan deya dilforlarni atalgan edi. Albatta tantanaymiz. Chiroyli tilaklar bildirasiz. Marhamat, tortimiz bor, shirinliklarimiz olib keling. Bilaman sizda yomon tilakni o'zi yo'q. Onam bilan birgalikda. Onajon, siz ham keling. Onajon, keling.
chiroyli tilaklarimni aytaman. Marhamat. Marhamat, tabriklab olinglar. Bobojon, endi men sizga hurmat bilan mikrofonni beraman. Farzandlaringizga aytadigan gaplaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Bobojon, yaqinroq kelib qoling. Keling. Salomat bo'lingizlar. Shu xo'jayinim umri uzoq bo'lsin. Loyim. Nimaralarda huzurini ko'rsin. Loyim. 70 yoshida shir yozdilar. Shir chizar hammalaringiz. Albikimga, Farxga katta-katta rahmatlar aytaman men. Rahmat aynalar, sizlarga ham rahmat. Marhamat. Nurmat bobo opajonlarga beramiz, marhamat. Katta opalarim. Assalomu alaykum, hurmatli tajribalar qarindoshlarim. Hammalaringiz bugun o'zbekiston to'g'ri kunidan. Hammalaringizga oilalaringiz sog'lig'i, salomatligi, ishlaringizda omadlarni tilaymiz, sog' bo'lsin. Мен отыганым бүгүн алмышка кирген экен, мен алмышка киргенге ушанамын. Лоим шу жаштарды мен өкүнө курсам, бул кызлардын бузур халаватын курсам, ибана небана хаммасын ардоорда болсун. Лоим бигоналарны курсам. Ар доим үйдө жакшы күнлөр, туйлар болсун. Туйларда бүгүнкү күнүңүз насыйп болсун. Бутон Sen cidden boy odamsın. Çünkü opayın bolar, akayın bolar, ukalarin bolar. Loyum her doyum borçumuzda soğuk bu güven bolar. Kilimden kuşakları, kuyularında hem de ordiniyatlar bulsa, ama hamması amalga olsun. Bizler her doyum yakış kuyularında kuru gibi, bizler yiyem nasip kısmı. Soğuk bu güven bolar. Eyvallah. Markman. Shu bugungi ukamni tug'ilgan kuni bilan yana ham tabriklayman. Ukamga qarab nima deyish mumkin? Juda baxtli inson. Farzand bor, nimalar bor, nevaralar. Buna katta baxti, salomatligi bor. Shunda men xohlaymanki ukam ulug' yoshlarga kirganim mana shu tashkilot bir mashina olib borsa-da, zardiyani so'z bersa. Lohim aytgan ketdim. Yuzlar kirgizasan. Rahmat, rahmat. Bobojon, Xudo bo'lgan qarayman, savollar bor. Kerak, kerak, baqaman. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana bugun xudomiz tavarruf topganlarini 60 yilligi bilan munosabat bilan yig'ilib turibmiz. Mana shu fursatdan foydalanib, xudomga aytganlariga sog'lik, salomatlik, uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Dünyadaki cemiyeti yakışı niyetlerine, yakışılıklarına, hem aslında bana şu kutumlarına
nasib tilayman. Sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Farzandlarning baxtiga doimo mana shunday yoshlarni yaxshilab yurishsin. Ko'z tegmasin. Hozir sizni ko'rganlik hech kim 60 yosh deyilmaydi. Hali endi 25 ga kirgan deb o'ylashadi. Mana shunday yoshlarni yana 5ta o'ttasini ko'rib, ana shunday davrangiz kengayib, qatordan kam bo'lmay ko'payishi yana 100 yillik yoshlaringizni ham birgalashib, kengayishib, ko'payishini nishonlaylik. Sizga faqat sog'lik, salomatlik, don bilan baxtli, taxtli bo'lib, ey asal oylarni yaxshi joylarga borib, o'tkazib kelishingiz tilak bo'lsin. Rahmat, hamdalar. Marhamat, qizlarim. Mehmonlar, xush kelibsizlar. Meni otamga, onamga bir she'rim bor. Axtarsangiz topilmas bo'lmaydi. Alloh yaratuvchi, Alloh buyuruvchi. Mol davlatni topasiz, ammo siz onangizni topib ko'ringchi, siz otangizni topib ko'ringchi. Mehr ko'rdim, topmadim, topilar dildor. Hislar necha ming bor o'tkinchi, qayta-qayta kelgan bahor. Siz onangizni topib ko'ringchi, siz otangizni topib ko'ringchi. Yostig'ingiz to'ladi boshgan, qo'llaringiz yetganda oshgan. Siz onangizni eslab ko'ringchi, siz otangizni eslab ko'ringchi. Taqdirning nima iltifotlari, sevgilar yugurar olib suyunchi. Ne zotlari. Onangizni topib ko'ringchi, otangizni topib ko'ringchi. Yig'i kelar so'ragan ko'zga, necha ming non topadi hatto tilanchi. Ne so'rasang, ne so'rasang beradi Alloh. Siz onangizni so'rab ko'ringchi, siz otangizni so'rab ko'ringchi. Ey Xudo, ey Qodir Alloh, ota va onalarimizni umrlarini uzoq qilginchi. O'tganlari bo'lsa iymonini but qilginchi. Yolg'iz Alloh, o'zingdan iltijo qilib so'rayman. Ota va onalarimizni umrlarini uzoq qilginchi. Katta rahmat, xush kelibsiz. Ey rahmat, jo'ylaringiz. Albatta partaklar bilan. Bishak, ki? Bishak ki? Bishak ki? Bishak ki? Oradan keling yaqinroq. Endigi navbatni tarix darvaraqlariga muhrlab qo'yish uchun fotosessiyaga beramiz. Marhamat, tarix fotosessiyasi. Restoran ma'muriyatiga cheksiz minnatdorchiligimizni bildiramiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga yoqimli ishtaha. Oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat hammaga. Bu dunyoda topganim nima? Arzimaydi o'zingizdan dada. Olib yashayman faqat sizni aytgan so'zingizdan dada. Kamingizni bildirmagansiz, g'amingizni bildirmagansiz. Bardosh qilib ko'zingizdagi g'amingizni bildirmagansiz. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada.